Assalomu alaykum. YouTube kanalımız kuzatuvchilari, obunachilarimiz ve bizning bo'lajak obunachilarimiz. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, pastda podpisatsiya tugmalarini bosib, bizga obuna bo'lib, like tugmalarini bosib, bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Bugungi video roligimiz Biagomis va Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglarini qaysi holatda haroratda, qaysi holatda yaxshi ko'payish haqida sizlarni e'tiborlaringizga havola etamiz. Marhamat, bizni kuzatishda davom eting. Hozirgi kunlarda yurtimizda Biagomis ve Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglariga bo'lgan qiziqish ortib bormoqda. Sababi Biagomisdan foydalangan insonlarimiz qaytib şu kalili, nitratli o'g'itlardan ishlatmay, faqat Biagomis bilan hosil yetishtirishyapti. Chunki bunda organik mahsulotlar yetishtirib, inson salomatligi uchun kerakli bo'lgan barcha mikro, makro, mezo elementlar saqlanib qolishligini o'zlari iste'mol qilib sezishyapti ve uni ta'mida, yaroqlilik muddatini uzunligida ve pishish muddatini tezligi, hosillarini nisbatan ko'pligi bu sezilarli darajada bilintiryapti insonlarimizga. Siz ham shu biznesga ve shu ishga shug'ullaning, belni mahkam bog'lang, astoydil harakat qiling. Sizlarni shu biznes turiga ve inson uchun foydali bo'lgan savobli ishga jalb etib qolamiz. Marhamat, murojaat qiling. Barcha turdagi holatlar bilan sizlar bilan kelishamiz. Dastlabki xizmatlarimiz bor, aziz do'stlar. Marhamat, video rolingizni boshlang. Bioreaktorlarimiz parnik ichiga moslashtirilgan, parnik ichida rivojlantirganmiz. Hozirgi kunlarga kelib, mana bugun 24-aprel holatiga parniklarni ochib tashlayapmiz, chunki ichkarida havo qizib, bioreaktorlarimiz ma'lum holatdan sal me'yoriy darajadan sal qizishni boshlaganligi sababli bioreaktorlarimizni tepasini shu parnigimizni ochib, mana bu havo aylanishini yaxshilayapmiz. Mana shunday holatga keltirish kerak, chunki bioreaktorlarimiz qizmasligi kerak, namligi yo'qolmasligi kerak. Namligi yaxshi bo'lgani bilan lekin bioreaktorlarimiz qizisa, chuvalchanglarimizni ishlash holatlari sekinlashishiga to'g'ri keladi. Stress holatlariga tushishlariga to'g'ri keladi. Shuning uchun parniklar qizimasligi uchun ko'proq suv berishga to'g'ri keladi. Ko'proq suv bersa ham o'ta ko'p bo'lib ketib, tagi bijiqib qolishi mumkin. Bizda bijiqib qolish holati bo'lmadi-yu, lekin tez-tez kuniga 2 martadan yengil-yengil suv berib turdik, lekin ko'payish jarayoni yaxshilashib bordi. Faqat biz shu 2 martadan emas, 1 martadan shu yomg'irli kunlarda bermaslik maqsadini qilib ustini ochib tashlayapmiz. Mana shunday holatda marhamat, kuzatamiz ichkarilarni. Mana ko'rishimiz mumkin aziz do'stlar. 24 gradus havo harorati. Ichkari ham mana ko'ramiz hozir. Gungda issiqligi ham 24 gradus. Shu 30 gradusga chiqib ketmasligi kerak, 28 ga borgan edi. Shuning uchun suv sepilmagan, bir kun suv sepilmay qolib ketgan holatda sal o'sha 28 ga borib qolganini ko'rdik. Shuning uchun har xil holat bo'ladi. Ishda bo'lamiz. Shuning uchun ochib tashlayapmiz bemalol rivojlanishi uchun. Namlik, havonun namligi 54. Hozircha 54 ekan. Mana ishimiz qizg'in davom etmoqda. Jamshid begam o'qishdan kelib qolganlar, istedik ishlayaptilar. Mana bunday qilib oziqalarni berib ketyapmiz mana. Uylar oziqasini yeb bo'lgan, shuning uchun oziqa berib boramiz. Ko'rishingiz mumkin, oziqani yeb bo'lgan mana. Polni tekis yeb bo'lgan. Shuning uchun biz oziqa beryapmiz. Hozir mana bunday qilib oziqani 5 santimetrdan berib ketyapmiz. Bu tomonini ko'rishimiz mumkin, mana sotilish jarayoniga tayyor holatlari bu tomoni. Ko'rsatib o'tishimiz mumkin zichliklari.
bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Dastlabki xizmatlarimiz ham bor. O'zingiz kelib olib ketsangiz, bonuslarimiz bor. Bemalol o'z qo'lingiz bilan solib olishingizga yana hech narsa yetmasa kerak. Hamma yerda ko'rsatilgan zichliklarini ko'rishimiz mumkin. Ustini yegan bu yer sotiladigan joyi. Mana zichliklari. Bemalol murojaat qilsangiz, dastlabkalarimiz bor, yetkazib beramiz mana. Shunday solinadi. Marhamat, bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Mana bu yerda biz hop juma kuni olgan joylarimizni sizlar e'tiborlaringizga havola etamiz. Bu yerda juma kuni bu yerdan Sirdaryoga chuvalchang solganmiz. Solib ustiga sirasi oziqa berganmiz. Endi shu oziqa berilgan joyni biz sizlar e'tiborlaringizga havola etib ko'ramiz. O'rtarog'idan chuvalchanglar chiqishni boshladimikin shu holatda sizlar e'tiborlaringizga havola etamiz. Marhamat. Mana chuvalchanglarimiz bemalol chiqib ulgurishgan. Harakati aktiv olinmaganday turibdi mana. Mana shu yerlardan chuvalchang olingan mana. Chuvalchang olingan joyiga mana üst uyni yebam pasti. Biz olayotgan chuvalchangimiz ustidan zichligini olayotgan bo'lsak, yana tagida o'shuncha barobar, undan ko'p barobar chuvalchanglarimiz qoladi. Mana kuzatishimiz mumkin. Shu yerlar ham kuzatib mana. Mana shu yerlardan chuvalchang olingan mana. O'zi duvillab chiqib olishibdi. Chunki biz berayotgan chuvalchanglar ochiq tirilgan holatda beriladi. Bu yerda qolgan chuvalchanglar ham ochiqqan holatda bo'ladi. Shuning uchun bergan oziqangizga sirasi o'rganib, sirasi moslashib kirishib ketadi. Sizga berilayotgan chuvalchanglar ham shu yangi tushgan joyiga sirasi oziqaga o'rganib kirishib ketadi. Borgandagi stressga tushib, ular bir miqdorda ozib, keyin ishni boshlamaydi. Mana shunday holatlarda mana har joyini ko'ramiz. Mana shu joylarda ham mana. Endi 5 kun bo'ldi mana shu yerdini olganimizga. 5 kun bo'ldi. Mana yeb bo'lgan ustilarini. Bu yerda chuvalchang olingan joyda yana chuvalchang chiqyapti. Bu haqiqiy qaynar xumcha desa ham bo'ladi. Men ko'p aytaman. Haqiqiy qaynar xumcha. Qaynab tagidan chiqib kelaveradi. Barakali. Qarang, mana olingan joyga yana ko'payishib. Mana. U belvoqlar bog'lab, lichinkalari ochib chiqib ko'payishib yotibdi. Kuzatishingiz mumkin. Haqiqiy qaynar xumcha aziz do'stlar, qiziqinglar sizlar ham. Kam bo'lmaysizlar, rostdan ham kam bo'lmaysizlar. Mana ro'za-i Ramazon oyida aytyapman, men yolg'on gapirmayapman. Rostdan ham kam bo'lmaysiz. Ishonarli bizneslar turiga kiradi bu ham. Haqiqatdan ham. Bu yerlarda ham olingan chuvalchangi olingan joyda yeb bo'lgan mana yana olingan joyda yeb bo'lib yana pastga tushib ketib bo'lgan mana. Mana qarang. Mana qarang. Mana shu joydan sotilgan. Mana.
Anakarayın, maşı cöyden satılgın. Biz buzicilikte vermeyemez. Bunu üstüge yine bir mertte azıqa veremez. Yine. Yine zicilik. Zicilik zor. Lekin biz bu zicilikte vermeyemez. Üstüge yine bir mertte azıqa veremez. Küçük günden keyin azıqasını yaxşılab yevasa azıqa veremez de. Keyin bu yerden satışımız mümkün. Uşa peytte bana bu üstlerge koygan tuxumları açıp çıkıp likinkeleri rivojlanib yana tuxum qo'ygan bo'ladi, miqdori ko'paygan bo'ladi. Shunda biz sotsak Allohdan so'ragan maqsadimiz ve Alloh bergan bizga mana shunchalik barakani to'g'ri yo'naltirayotgan bo'lamiz. Alloh taolada bizga ham yuzimiz yorug' bo'ladi inshaalloh. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin do'stlar. Do'stlar, video roligimiz sizlarga yoqqan bo'lsa like, podpisasi tugmalarini bosib bizi qo'llab turinglar. Bizi kuzatishda davom eting.